Tezroq yuring, kelin. So'kavermaysan, a? Sansiramang, kelin. O'g'lim, qaravor. Ha, ona, ishxonamgacha kelyapsizlar, tinchlikmi? Mana buning qoraqalpoqchalab nimadir deyapti. Ha, nima deyapsan? Hamma qizlarning shashini ushiravermay, men ham shashimni ushirishish. Mana shunaqa deyapti-da. Ha, qizlar sochini uchiravermasdan manikini ham uchir deyapti. Nima sen qo'qon shamolimisan, soch uchirasan? Mana ona, men bu mashinada uchiraman-da. O'tir, uchiraman. Bo'ldi, mana shundoq qilib chiroyli o'tirib olgin, tushundingmi? Mani ham sochimni uchirasan. Suriling, kelin. Mama. Basla. Voy, qoraqalpoqchani cho'tki gapiryapsiz, ona. Qo'yyapman, tayyormisizlar? Voy o'li. Voy, buning qo'qon shamoli ekan-u. Tur, mama. E, sansiramang, kelin. Voy, ey, buning Spark emas, qo'qon shamoli-ku. Qalay, yoqdimi, ona? Kelinni sochini uchirib kal qilib qo'ymading-da. Buni nima qilmoqchisan? Buni shouga qo'yganman, ona. Butun viloyat bo'ylab aylanib chiqaman-da, 50 mingdan 100 minggacha garant berganman. Agar homila bo'lsa qo'ng'iroq qilishsa, viloyatga chiqib ketardim. Qaysi viloyatdan boshlaymiz? Qoraqalpoqdan boslaylik. O'ziniki jon beradi. Kommentga yozib yuboringlar, qaysi viloyatdan boshlaylik?